jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirish ortiqcha ma'muriy tartib taomillarini bartaraf etish hisobiga tezkor qulay va sifatli davlat xizmatlari ko'rsatilishini ta'minlash adliya organlarining asosiy vazifalaridan biridir sirdaryo viloyat adliya boshqarmasi tomonidan davlat xizmatlari ko'rsatuvchi tashkilotlar faoliyati yuzasidan olib borilgan monitoringlar davomida ayrim tashkilotlar faoliyatida davlat xizmatlarini ko'rsatishda xato va kamchiliklar yo'l qo'yilayotganligi aniqlandi adliya boshqarmasi majlislar zalida adliya vaziri o'rinbosari boshchiligida davlat xizmatlari ko'rsatishda vakolatli bo'lgan tashkilotlar vakillari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda davlat xizmatlari ko'rsatilishi sohasida huquqni qo'llash amaliyotini to'g'ri yo'lga qo'yish masalalari atroflicha muhokama qilindi muloqotda belgilangan reglamentlar bo'yicha viloyatda davlat xizmatlari ko'rsatilishi holati yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar tahlil qilindi uchrashuvda ishtirokchilar murojaatlar bilan ishlash jarayonida duch kelayotgan ayrim tushunmovchiliklar bartaraf etilishi lozim bo'lgan masalalar bo'yicha takliflarni bildirishdi mazkur takliflar vazirlik darajasida o'rganib chiqiladigan bo'ldi yakunda davlat xizmatlari ko'rsatishda aholiga yanada qulaylik yaratish va ularning ortiqcha ovoragarchiliklarni oldin oldin olish yuzasidan zarur tavsiya va ko'rsatmalar berildi hamda ma'muriy reglamentlar talablari buzilishiga sabab bo'layotgan muammolar yechimiga qaratilgan chora tadbirlar belgilab olindi